Men sizni kechirdim Alloh yo'lida. Siz ham kaminani kechirib qo'ying. Xotiramdan o'chirdim gina qudratni, siz ham qalbingizdan o'chirib qo'ying. Zero bugun oylarning shohi muqaddas Ramazon oyi kirib keldi. Bilib va yoki bilmasdan qachonlardir dilingizga, qalbingizga ozor yetkazgan bo'lsam, bilib bilmasdan sizni xafa qilgan bo'lsam, ushbu kechirimimni albatta qabul aylang. Men sizni dilingizni og'rishini aslo istamayman. Istardimki, hamisha bahor gullaridek kulib yuring. Kimnidir dilini vayron qilmoqlik Ka'bani buzmoqlik bilan barobardir. Men esa Ka'bani vayron qilmoqni aslo istamayman. Agarda siz ham shu kungacha kimdandir kechirim so'ra olmay yurgan bo'lsangiz, ushbu videoni albatta o'z yaqiningizga yuborib qo'ying, zero kimnidir xursand qilmoqlik Ka'bani tavof qilmoqlik bilan barobardir. Ramazon muborak, aziz yaqinim.